Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Afsuski, hamma bolalar ham binoyidek va yoqimtoy bo'lib ulg'ayishmaydi. Murakkab turmush tarzi tufayli ko'plab bolalar har xil dahshatli jinoyatlarni sodir etuvchi qonxo'r maxluqlarga aylanib qolishlari hech gap emas. Biroq hali go'dak bo'la turib, eng oliy jazoga mahkum etilish hollari kamdan kam uchrarkan. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Aynan, bugungi dasturimiz orqali umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan ana shunday 10 ta bolalarni e'tiboringizga havola etamiz. 1. Santiago Ventura Morales. Santiago o'zining 7 yoshli ukasi bilan onasini sovuqqonlik bilan o'ldirganligi uchun umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan. Ushbu jinoyatni sodir etganda u atigi 12 yoshda bo'lgan. 1976-yildan buyon u Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan qamoqxonalarning birida o'z jazo muddatini o'tab kelmoqda ekan. 2. Timothy Meisters. Timothy 15 yoshdayoq umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan ekan. 1987-yili Timothy o'z ota-onasini o'ldirib, ularning jasadlarini butun shahar bo'ylab berkitib chiqqan ekan. Jasad qoldiqlarini topishga muvaffaq bo'lishgandan so'ng, qotilni izlab topish unchalik qiyinchilik tug'dirmagan ekan. 3. Marvin Anderson. Marvin Anderson vahshiy qotillikda gumon qilinib, 16 yoshdayoq qamoqqa olingan ekan. 1991-yili hakam va hakamlar hay'ati uni umrbod qamoq jazosiga hukm qilishgan va o'shandan buyon muddatidan oldin shartli ravishda ozod bo'lish imkonidan mahrum etilib, panjara ortida o'z jazosini o'tab kelmoqda ekan. 4. Dennis Brown. Dennis Brown qamoqqa tushganiga ancha bo'lgan ekan. 1975-yilda tug'ilgan Dennis 10 yoshidayoq o'zining ilk jinoyatini sodir etgan ekan. O'shanda u yo'lovchilardan birining sumkasini o'g'irlagan ekan. Uning ishtirokidagi navbatdagi jinoyatlar ham o'zini ko'p kuttirib qo'ymagan. 1982-yili u 74 yoshli kamperni zo'rlagan uchun sudlangan ekan. Va o'shandan buyon umrbod qamoq jazosini o'tab kelmoqda ekan. 5. Kateriza Matthews. Kateriza hamma bolalar singari katta bo'lgan. Biroq ma'lum bir pallada uning hayoti izdan chiqib ketgan. Giyohvand moddalarga mukkasidan ketib, u har xil og'irlikdagi bir nechta jinoyatlarni sodir etgan. Va ana shunday jinoyatlarning biri tufayli u umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan. 6. Liam Ryan. Liam Ryan o'ziga to'q amerikaliklar oilasida katta bo'lgan. O'smirlik davrida yomon bolalarning orasiga tushib qolganligi uchun spirtli ichimlik bilan giyohvand moddasini iste'mol qila boshlagan. Ushbu salbiy illatlarga o'rganib qolganligi sabab u qo'shaloq qotillikka qo'l urgan va umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan. O'shanda u atigi 16 yoshda bo'lgan. 7. Cristian Fernandez. 12 yoshda sodir etgan mudhish jinoyati uchun Cristian Fernandez umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan. Uning eng kichik ukasi dunyoga kelgandan so'ng Cristianning dunyosi butunlay ag'dar-to'ntar bo'lib ketgan. Ota-onasi uning kichik ukasiga juda katta e'tibor qaratishganligi sabab yetarli mehrga ega bo'lmagan Cristian ota-onasini kichik ukasidan kuchli rashk qilgan. Shundan so'ng u o'ylab ham o'tirmay o'zining 2 yoshli ukasini o'ldirishga qaror qilgan. 8. Jordan Brown. Shunga o'xshash holat Jordan Brownning oilasida ham sodir bo'lgan.
saraton tufayli olamdan o'tgan onasining o'rniga Jordanning otasi mutlaqo boshqa bir ayolni uyiga olib kelgan. Mazkur ayol boshdan o'qinga ma'qul kelmagan va o'shanda 9 yoshda bo'lgan Jordan homiladorlikning 9-chi oyida bo'lgan o'zining o'gay onasini to'pponcha bilan otib tashlagan. 9-chi Viktor Blum. Viktor Blum 11 yoshda o'z onasini vahshiylarcha o'ldirgan. Keyin onasining murdasini hovlining orqa tomoniga ko'mib qo'yib, hatto kiyimini ham almashtirmasdan to'ppa to'g'ri maktabga qarab yo'l olgan. Sud Viktorni aqlan sog'lom deb topgan va muddatidan avval ozod bo'lish imkonidan mahrum etgan. 10-chi Thomas Hayken. Ba'zi bir bolalar esa esini tanigandan buyon butun umrini qamoqda o'tkazishga majbur bo'lishar ekan. Xuddi shunday voqea Thomas Hayken bilan ham sodir bo'lgan. 6 yoshli Thomas o'zining 3ta singlisini shafqatsizlarcha bo'g'ib o'ldirgan va 1989-yildan buyon umrbod qamoq jazosini o'tashga mahkum etilgan. Bizda hozircha shular edi. Salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.